Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. O'zshan Garjonovning navbatdagi ish kuni. Navbatdagi uzoq yonuvchi ko'mir kotlovimizni yasash jarayonida qisqacha videoobzor. Demak, quyidagi ko'rinishda 3 atmosfera bosimda kotlovlarimizni определётка qilamiz, ya'ni давление ostida tekshirib ko'ramiz. Avval kotlovga suv solinadi, ko'rib turganingizdek, suv ustidan 3 bar давление urgan holatda kotlov tekshiramiz. Mana shu holatda kotlovimiz 1 sutka sinash jarayoni holati bo'yicha 3 bar давление bilan turadi. Ichki holatlari ayni ko'rinishda quyidagi kotlovimizda hozircha hammasi yaxshi. Demak, давление ostida 1 sutka turgandan so'ng kam ko'si bo'lsa chiqadigan bo'ladi. Shu holat bo'yicha yana kotlovni demak ichki suv chiqqan joylarini yamab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Hozircha kotlovimizda hammasi a'lo darajada. Keyingi navbat esa kotlovni kraskalash jarayoniga topshiriladi. Hozirgi holatda kotlovimiz ayni shu holat bo'yicha определётка jarayonidan o'tmoqda. Kotlovimiz 20 kW quvvatga, ya'ni kotlov 200 kvadrat metr joyni qizdirish quvvatiga ega bo'ladi. 40 kg ko'mir sig'imiga ega uzoq yonuvchi kotlov tipiga kiradi. Bitta zapravkasida, demak, sorti past ko'mirda 6 soatdan 8 soatgacha yonadi. Sorti yaxshi ko'mirda 1 sutkacha yonish imkoniyatiga ega bo'ladi.